شیر عزیز عالم آرا Kamoliddin Shukur. Zulmkor qismatning dardini tortdik. Goh majbur egildi, egilmas boshlari. Taqdir yelkalarga og'ir yuk ortdi. Tog' bo'ldi biz tomon otilgan toshlar. Menga hamroh bo'ldi faqat dard, qayg'u. Sizlasam bo'g'zimga tiqilar alam. Ikki dunyo senga aytar gapim shu. Men ko'rgan kunlarni sen ko'rma bolam. Men ko'rgan kunlarni sen ko'rma bolam. O'z onasini sevmaydigan, onasini yaxshi ko'rmaydigan farzand bo'lmasa kerak. Ushbu she'rimni onajonim Ro'zgul ayaga bag'ishlamoqchiman. Gul deb qo'l uzatdim, sanchildi tikan. Armonlar qalbimni ayladi maskan. Yiqilgan chog'imda tirgak bo'lgan zot, onamdek mehribon inson yo'q ekan. Men sabab ko'ksini kemirar qayg'u, tunlari ko'ziga kelmaydi uyqu. Yoshim 40ga yetib anglaganim shu. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Sen menga ne berding? Ne ko'rding ravo? Bir hovuch orzumi? Barchasi ro'yo. Bir chimdim mehringni pesh qilma dunyo. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Soddagina kasman, bir bechoraman. Bolalarim boru hanuz bolaman. Qizimga yosh qalqib o'ylab qolaman. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Og'rigan jonimga madorim onam. Topganim bisotim yo'q borim onam. Duosi bo'ynimga tumorim onam. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Yig'lasam yig'lagan, qoqilsam kuygan. Oyog'im tuprog'in boshiga qo'ygan, menday betayinni betama suygan. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Boshdan oyoq qadar armon dunyoda. Hamma yaxshi-yu men yomon dunyoda. Mehrning qiymati arzon dunyoda. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Zamin tula odam, ko'k tula yulduz. Bir-bir almashinar kecha-yu kunduz. O'shanday mehribon ko'rmadim hanuz. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Kimlarning ishqida bo'lib beqaror, qon yutib to'lg'ondim, tullarim bedor. Bo'g'zimni kuydirdi eng so'nggi iqror. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Ko'rdim turfa-turfa go'zallarini, ta'rifi tillarda g'azallarini. Qoyiga arzitmam yiqsang barini, onamdek mehribon inson yo'q ekan. Boshimga tushganda valoyi kulfat, to'rt tomonga qochdi qadirdon ulfat. Onamning himmati ekan beminnat, onamdek mehribon inson yo'q ekan. Ko'plarning maqsadi
dardi dili pul. Do'sting ham qo'lingga qararkan butkul. Suyangan odaming mol dunyoga qul. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Saharlar erkalab boshim silagan. Men sabab bag'rini dardga belagan. Tonglar joynamozda iqbol tilagan. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Samoga irg'ishlab keladi uchkim. Goh istirob yutkim gohida ichkim. Onamning o'rnini bosolmas hech kim. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Bu dunyo har kuning olov chug' ekan. Nada chug' ko'ksimni teshgan o'q ekan. Asli tegramdagi odamlar ichra onamdek mehribon inson yo'q ekan. Onamdek mehribon inson yo'q ekan. Kamoliddin Shukur. Sher Aziz. Olam aro. Sherni shoirning o'zi o'qidi.